Dunyoni bolalarga bering. Ularning xursandchiligi, kulgusi olamni asraydi. Turin Politexnika universitetida 1 iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuniga bag'ishlab tadbir o'tkazildi. Hozir shu haqida. Bolalarga ko'rsatilgan mehr, g'amxo'rlik ularni nigohida aks etadi. Inson o'z harakatlari bilan aytmoqchi bo'lgan so'zlardan ko'proq ta'sir ko'rsata oladi. Bolalar ham xursandchiliklari, qalbidagi orzulari bilan bizni oldinga borishga intilishga chorlaydi. Kichik tadbir bolalar uchun katta bayram. Poytaxtimizdagi Turin universiteti jamoasi mazkur oliy o'quv muassasasida faoliyat olib boruvchi professor va o'qituvchilarni hamkor maktab va mahalla bolalari jamoalari o'rtasida kichik sport musobaqasini o'tkazdi. Universitetimiz professor o'qituvchilari, xodimlari, farzandlari hamda bizi maktab va mahalla bilan hamkorlik olib boramiz. Albatta bugungi sport musobaqamizga ulardan ham komandalar tashkillashtirdik. Bugungi sport musobaqamizda bolalarimiz ko'tarinki ruhda ishtirok etishmoqda. Bolajonlar bizani kelajagimiz, biz bilan himoya qilish maqsadida hamda sog'lom turmush tarzini targ'ib etib bugungi shu sport musobaqasini, ya'ni quvnoq startlar sport musobaqasini tashkillashtirdik. Universitet sport bo'limi murabbiylari tomonidan turli shartlar asosida quvnoq startlar musobaqasi o'tkazildi. Barcha ishtirokchilar g'olib, shu bois har bir qatnashchi maxsus nominatsiya asosida tilochilarning sovg'alarini qabul qilib oldi.